25 000. Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Bugun 1-fevral, haftani yakshanba kuni, 2026-yil Boboshbek bozoridan ko'rsatyapmiz. Mana bu ro'mollarni hammasini narxi 25 ming so'mdan ekan. Eng arzoni nechi pul? 5 mingdan, 10 000. 5 mingdan boshlanar ekan. 10 ming so'mligi bor ekan. 15 ming, 20 mingligi ham bor a. Eng katta, eng qimmati nechi pul sizda? 30 000. 30 ming so'm a donaga. Telefon nomeringiz nechi? 90lik 628 95 10. 95 10 ga aloqaga 85. 85 10 a. Shu nomerga telefon qilaverasizlar.